hozirda qaranglar. Mukammal o'lcham olish. Standart va nostandart figuralarni farqlash. Mukammal asos andoza. Mana shu o'rinda bitta narsa ko'rsatib o'tmoqchiman-da sizlarga. Joy darsichiga deydi-ku, mana ko'p kishi asos andoza nima? Asos andozada umuman tikmaganman deb aytadi-da menga. Men shunda sizlarga bitta narsa ko'rsatmoqchiman. Mana tayyorlab qo'ydim-da oldindan. Mana bu asos andoza. Qaranglar qizlar. Mana shu asos andoza. Asos andoza deb mana shu aytiladi. Boshlang'ich nuqtada bu masal o'zimga nuqla ishlayman kamerada sizlarga ko'rinishi uchun. Boshlang'ich nuqtada bu mana shu ko'rinishda bo'ladi. Tushunarli qizlar? Endi bu asos andozani mana shu ko'rinishda bir marta chiziladi. Qog'ozda, listda, millimetrovkada mana shu asos andoza chiziladi. Bu nima? Bu inson gavdasining qolipi. Biskit pishirasiz, qolipga solasiz, to'g'rimi? Bironta bir g'isht quymoqchisiz, uni qolipi bo'ladi. Mana shu ayollar gavdasining qolipi. Ya'ni mana shu qolipdan foydalanishimiz kerak. Mana shu mijozdan olgan razmerlarimiz asosida mana shu chiziladi. Keyin qizlar mana shu boshlang'ich nuqtasi xohlagan fasonga o'zgartiriladi mana. Mana shu stiklinkaga o'zgartirilgan. Bu qanday qilinadi? Mana bu ko'krak bitishga yopiladi-yu, mana yopiladi va fason beriladi. Lekin hamma fasonlarni boshi mana shu asos andozada. Asos andoza deb mana shunga aytiladi. Tushunarli qizlar? Asos andozasiz ishlagan qizlar uchun aytib o'tdim. Xo'p. Mana shunaqa darajada mukammal asos andoza o'rgatamiz, ya'ni o'sha kimga narsa tikmoqchi bo'lsangiz, o'shani gavdasiga moslagan holatda asos andoza tayyorlashni o'rgatamiz. Mukammal darajada. Xo'p, ikkinchi modulimiz nimadan iborat? Inson gavdasiga qolipday tushadigan yeng va uni modellashtirish. Yeng turlari, yeng asos andozasi va uning modellashtirish. Ya'ni bilasizlar, yeng deganda bitta yeng tushunilmaydi. Har xil yenglar bor. Yengni konstruksiyalash bor. Yengni qolipdek tushirish bor. Yengni modellashtirish bor. Ikki choklik yeng, bir choklik yeng, butichkalik yenglarimiz bor. Klassik variantda bilasizlar. Fanarik, klosh va hokazo barcha turdagi yenglarni modellashtirish ham o'tiladi. Birinchi qolipi o'rgatiladi, keyin uni modellashtirish, ya'ni uni buzib boshqa holatga ko'chirish o'rgatiladi. Keyingi modulimizda standart gavdaga o'lcham olish. Standart gavdani o'lchamlariga mos formulalar beraman qizlar. O'zi bitta narsa, standart gavdani va nostandart gavdani farqlashimiz kerak, to'g'rimi? Nostandart deb ajratishimiz uchun standart o'zi kimligini bilishimiz kerak. Uni bilish uchun esa gavdani, standart gavdani bilishimiz uchun aniq formulalar bor. Mana shu formulalarni o'zim sizlarga o'rgatib qo'yaman va shu formulalarga solasiz. Kim shu formulaga to'g'ri kelsa, standart gavda hisoblanadi va shu formulaga to'g'ri kelmaydiganlar esa nostandart gavda hisoblanadi va mana shu nostandart gavdaga asos andozani korreksiyalash, ya'ni to'g'rilashni ham mana shu modulda ko'rsatib beraman. Masalan, boshqa metodikalarda mana primerkada to'g'rilaydi-ya, mana katta ko'krak bor, buksa bo'rtgan gavdalar bor ayollarda, buksasi pachoq gavdalar bor. Mana shularni biz boshqa metodikalarda primerkada to'g'rilasam, mana metodikamda prям asos andozada korreksiyalaymiz. Primerkadan oldin qilinadi bu ishlar. Mana shunaqa darsliklarim bor. Murakkab bo'lmagan fasonlar modellashtirish sirlari, ya'ni osondan asta-asta boshlaymiz. Bu degani primoy yubka yo'q qizlar, hech kim kiymaydigan, SSR davridan qolgan ko'ylaklarni modellashtirish meni kursimda yo'q. Hamma modellashtirishlar hozirgi zamonaviy milliy uslub, klassik uslub, milliy uslub. Bitta kitobimdan she'rda sizlarga bitta ochib ko'rsataydi. Mana shu kitob o'zim ana shu kitob asosida kurs yaratilgan, kurs kitob asosida yaratilgan. Mana bu ikkalasi juda bog'liq. Mana qizlar qaranglar. Mana shu yerda klassik uslub modellashtirish, konstruksiyalash ham bor. Bu degani milliyni bilar ekan, klassik variant bilmay ekan degani emas. Prям kursimda klassik variantni
ko'ylaklar, liboslarni klassik variantda ham qanaqa qilib mana shu asos andoza ustida modellashtirish ham mukammal darajada oson variantda ko'rsatilgan. Va milliy liboslar, ya'ni mana bu yerda urfdagi barcha milliy liboslar kirgizilgan. Xo'p, mana shunaqa gaplar. Xo'p, barcha fasonlarni modellashtirish murakkabga keyinroq o'tamiz va kurs davomida murakkab fasonlarni ham o'rgataman. Tikishni ham o'rgataman. Bezak uchun ishlatiladigan barcha naqshlarim beriladi. Naqshlar deganda, mana hozir kursimda o'qiyotganlarda ham savol bor. Bezak nima degani men tayyorlab qo'ydim sizlarga. Naqshlar nima? Bizda mana shunaqa avtorskiy naqshlar bor. Avtorskiy naqshlar bor. Bu nima degani? Bu o'zim shaxsan, o'zim ijodimga mansub bo'lgan naqshlar. Bu naqshlardan milliy uslubdagi ko'ylaklar tikishda foydalansa bo'ladi va o'zimni avtorskiy naqshlarimdan naqd 10 ta variantini mana shu kursda bepul taqdim etaman qizlar. Va bu anchagina ishlashga sizlarga yengilliklar olib keladi. Bu buklangan holati, to'liq holati kameraga sig'maydi, shuning uchun mana shunaqa qilib oldik. Mana shunaqa bizda gullar nusxalari bor. Bular bilan ham sizlarga bo'lishamiz. Xo'p. Yana nimalar kiradi kursga? Milliy yo'nalishda fasonlar modellashtirish. Buni hozir aytib o'tdim. Har xil turdagi likalalar tayyorlash. Likala nima qizlar? Mana bu asos andoza, mana. Qizlar, mana bu asos andoza. Ana bu esa likala. Mana. Mana shu yerda olib ko'rsataydi shuni sizlarga. Mana buni oti, mana buni nomi likala. Likala mana shu. Likala bilan andozani farqi. Bu asos andoza, bu xom. Qolip bu. Likala muayyan fasonga konstruksiyalangan, muayyan fasonga modellashtirilgan, barcha uzunliklari, kengliklari, tikish haqlari, formasi, detallari barchasi bo'ladi va likala tayyorlangandan so'ng santimetr kerak bo'lmaydi, shunchaki matoga joylashtirib chiqsa bo'ldi. Ya'ni bu kurs davomida tushuntirib o'tganman. Xo'p. 9-chi, 10-chi, 11-chi modullar bilan tanishtirib o'taman. Haqiqiy matolarda va o'lchamlarda bichish amaliyot darslari. Ko'p metodikalardan qizlarimiz xafa bo'lgan, chunki menda malaka oshirish kurslari bo'lgani uchun boshqa kurslarda malakasini oshirib, keyin menda oshirayotganlar shuni biladi. Ko'p malaka oshirish kurslarida faqat mana bunaqa nima desam ekan, maketniy manekenda hamma narsa tushuntiriladi, lekin bizda bunaqa emas. Maketniy variantdagi darslarimiz bilan birga bizda haqiqiy matolarda dars o'rgatilgan, ya'ni haqiqiy mijoz, haqiqiy mato, haqiqiy o'lchamlar. Masalan, mana bu qog'ozda bu zo'r to'xtab beradi-da, lekin buni matoda bichish, matoda buni cho'ziluvchanliklari bor, yedirilish, uchuklashda yeyilish haqlari hammasi inobatga olingan holda bizda haqiqiy matoda va haqiqiy o'lchamlarda bichish jarayonlari, tikish jarayonlari ko'rsatilgan. Bizda bo'z matosida darslarimiz yo'q. Ya'ni haqiqiy mato, setochniy mato, veluroviy mato, cho'ziluvchan mato, cho'zilmaydigan mato, HB, har bitta mato o'zini xususiyatiga ega. Mana shu xususiyatlardan kelib chiqqan holda darslarimiz ko'rsatilgan. Murakkab turdagi fasonlarni tikish texnologiyalari. Ya'ni bilasizlar, menda fasonlar turlicha, mana shu Instagramda qo'yilgan barcha fasonlar kursimda o'rgatiladi va mana shu qiyin hozir ko'ylagingiz chiroyli ekan ustoz deb yozdingizlar hamda opam bilan suhbatimda, hattoki mana shu ko'ylakni ham bichilishi, bezash jarayonlari kursimda o'rgatilgan. Ko'rib turganingizdek fason murakkab va uni tikish texnologiyasini o'rgatmasimdan bu kurslar bo'lmaydi. Shuning uchun uni tikish jarayonlari ham ko'rsatilgan. Klassik variantdagi ayollar kiyimni tikish texnologiyasi, buni tanishtirib o'tdim sizlarga.